Mamlakatimizda qurilish materiallari sanoati ham izchil rivojlantirilmoqda. Sohaga xorijiy investitsiyalar keng jalb etilyapti. Natijada yangi turdagi qurilish materiallari ishlab chiqarish yo'lga qo'yilmoqda. Shu mavzudagi navbatdagi lavhamiz Sirdaryo viloyatidan tayyorlangan. Sirdaryo viloyati misolida mazkur ishlarni ko'rsak, o'tgan yil mobaynida investitsiya dasturi bo'yicha jami 117 ta obyekt qurib bitkazildi. Shuningdek, 20 ta 5 qavatli 400 xonadonli turar joy binolari foydalanishga topshirildi. Viloyatda o'tgan yil obod qishloq dasturi bo'yicha jami 67 ta obyektda qurilish ta'mirlash ishlari yakunlandi. Mazkur ishlarning sifatli va tez bajarilishida qurilish mahsulotlarini o'z vaqtida yetkazib berish ham muhim masala hisoblanadi. Buning uchun hududda yangi qurilish mahsulotlari ishlab chiqaruvchi korxonalar bunyod etilmoqda. Viloyatimiz hozir kunda erkin iqtisodiy zonalar tashkil qilingan. Xovos, Sirdaryo, Guliston shahri hamda boshqa tuman shaharlarida ham tashkil qilinyapti. Birgina Guliston shahrini oladigan bo'lsak, metal ishlab chiqarish, armatura, metal prokat mahsulotlarini ishlab chiqarish zavodlari o'zining faoliyatini olib bormoqda. Sirdaryo tumanida esa oyna mahsulotlari, beton mahsulotlari temir beton mahsulotlari ishlab chiqarilyapti. Sayxonobod tumanida ish boshlagan gazoblok ishlab chiqarish korxonasi ham asosan mahalliy quruvchilarga mahsulot yetkazib beradi. Ushbu mahsulot o'zining yengilligi va pishiqligi, shovqin o'tkazmasligi hamda arzonligi bilan qolgan qurilish mahsulotlaridan ajralib turadi. Korxonada bir kunda 500 kubometrgacha mahsulot ishlab chiqariladi. Quvvatda 50 nafardan ziyod ishchilarning bandligi ta'minlangan. Shuningdek, xorijlik mutaxassislar ham o'z tajribalarini o'rtoqlashib kelishmoqda. Sirdaryo tumanida yana bir gazoblok ishlab chiqarish loyihasi amalga oshirilgan. Yevroaziya gaz beton mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan yo'lga qo'yilgan mazkur loyihaning umumiy qiymati esa 15,4 million yevroga teng. Ushbu korxonamizni ishga tushirish hisobiga 200 ish o'rinlari yaratilishi belgilangan hamda ushbu korxonaning yillik 400 ming kub gazoblok mahsulotlarini ishlab chiqarishi ko'zda tutilgan. Bugungi kunda Niderlandiya davlatining Erkrit kompaniyasining mutaxassislari ushbu korxonada asbob-uskunalarni o'rnatish hamda ularni ishga tushirish ishlarini olib borishmoqda. Sirdaryo viloyatida bu kabi loyihalarning soni anchani tashkil etadi. Qurilish surati ham shunga mos tarzda o'sib bormoqda.